navro'z ayyomi munosabati bilan o'tkazilayotgan tadbirimizda arqon tortish musobaqasi ham o'tkazilmoqda keling musobaqa ishtirokchilarining mahoratlariga birgalikda baho beramiz tadbirimizda nafaqat viloyatimiz mehmonlari balki navoiy shahrining 36 mahallasidan ham yoshlar ishtirok etmoqda eng qiziqarlisi mahallalarning tayanchi va suyanchi bo'lgan yoshlar yetakchilari ham ularning orasida bordir keling ular bilan suhbatlashamiz bugungi kunda tashkil etilgan ushbu tadbir bizning mahallamiz bizning shahrimiz yoshlari uchun juda ham bir ko'tarinki ruhda o'tyapti ya'ni ushbu tadbir o'z ichiga 5 muhim tashabbusni qamrab olgan bo'lib ıı, bu yerda kitobxonlik harbiy vatanparvarlik madaniyat san'at kompyuter savodxonligi va shu kabi boshqa yo'nalishlarni ham qamrab olgan ushbu tadbirlar bizning yoshlarimiz uchun avvalo ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish ularni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash va vatanga bo'lgan muhabbatini yanada oshirish uchun yo'naltirilgan hisoblanadi biz yoshlar yetakchilari o'zimizga biriktirilgan mahalla yoshlarini bunday tadbirlarga jalb qilishimiz uh, ularni vaqtlarini mazmunli o'tkazishimiz ularga bo'lgan ishonchimiz ularni bizga bo'lgan ishonchini yanada oshiradi ushbu tadbirga uh, shaxsan o'zimni uh, oltin vodiy mahallamdan ham yuzdan ortiq yoshlar tashrif buyurib o'z vaqtlarini mazmunli o'tkazib o'zlari uchun kerakli bo'lgan ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lishdi mana hozir bu yerda tosh ko'tarish musobaqasi o'tkazilmoqda mana ko'rishingiz mumkin bir qancha zabardast musobaqachilar o'zlarining kuchlarini sinab ko'rishmoqda harbiy topografiyabular jangor shalda dushmanning joylashgan nuqtalari uning pozitsiyalarini koordinatalarini egallash uchun mo'ljallangan bu bu yerda hozir mana jangni qaysi tomondan borishi ajralib turadi dushman bilan o'rtasida bo'ladigan jang bo'lib turibdida bu yerda shu narsalar bilan iborat buni ichidagi bu mana qurollar yaroqlar btr tankalar mana shu tomon dushman shu tomonga qarab borishi bilan belgilangan biz hozir harbiylarni harbiy mashg'ulotlar davrida ishlatiladigan aslahalar bilan tanishdik mana bu yerda bir qancha uskunalarni ko'rishimiz mumkin mana bu bizani asbob anjomlarimiz bir boshdan tushuntirsak bu elektro arramiz elektro arra bu elektri ishlaydi bunda daraxt shamol bo'lganda daraxt qulaganda tomlarni bosib qolganda bu ishlatiladi bu hı, bu elektra ручной ксчка deyiladi k ya'ni bu qo'lda ishlatiladi buni vazifasi temirlarni kesish ochish eshiklarda qo'llaniladi bu xuddi shuni batareykalisi bu ham ko'p xususiyatli ko'tarish kesish qisish vazifalarini bu bajaradi bu дaмkraтimiz plitalar boshqa narsalar bosib qolganda bu damkrat bilan ko'tariladi gidrostansiyz ishlatiladi kompakt deyiladi buni nomi ishlatiladi bu xuddi mana bu narsalarni bu ko'p xususiyatlisi bunda ham xuddi shunday kesish ko'tarish tortish pachoqlash xususiyatiga ega bu faqat ikkita xususiyatga ega qisish va ko'tarish buni vazifasi faqat kesish vazifasini bajaradi o'sha avariya bo'lgan vaqtda ichkarida odam qolganda o'sha mashinani ramasini eshigini qisilib qolgan odamni olish uchun ishlatiladi bu umuman olganda bizning navoiy shahrimizda favqulodda vaziyatlarda ko'proq qaysi asboblardan foydalanasiz asosan bizlarga kerak bo'lib qoladi mana bu eshik yopilib qoladi ichkarida odam qolib ketadi yosh bola qolib ketadi ana o'sha vaqtda bizlarga основый mana bu asbobimiz kerak bo'ladi mana bu yoqda eshik ochish uchun eshikka kirgiziladi qo'shiladi navbatdagi manzilimizda esa yigitlarimiz harbiylar ishtirokida kamondan o'q otish mashg'ulotini o'tkazishmoqda biz esa ishtirokchilarimizni suhbatga chorlaymiz assalomu alaykumassalomu alaykum o'zingizni tanishtirsangiz man telmanov shahriyorman milliy gvardiya o'tkazgan musobaqada kamondan o'q otish bo'yicha birinchi o'rin oldim biz tadbir tashkilotchilaridan yana biri sevdiyor uvaytov bilan suhbatlashamiz bugun bilamizki davlatimizda ikki ming o'n yildan beri yangilangan yoshlarga oid davlat siyosati amalga oshirilib kelmoqda qonun ijrosini ta'minlash maqsadida bir qator tadbir va loyihalar amalga oshirilib kelmoqda shu jumladan mana o'zbekiston respublikasi prezidentining bir yuz o'ttiz to'rtinchi sonli qaroriga asosan navro'z umumxalq bayramini nishonlash to'g'risidagi qaror hamda 92 sonli prezident qarorini e, mahallalarda yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadida e, ko'pgina tadbirlar amalga oshirib kelmoqda shu jumladan yoshlik sport majmuasida bugun navro'z umumxalq bayramiga bag'ishlangan tadbirlar amalga oshirilmoqda ko'rib turganimizdek mingdan ziyod yoshlar ishtirok etmoqda tadbirlardan asosiy maqsad yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash tashkiliy masalalaga jalb etish hamda ular bilan birga hamohang ruhda ishlash maqsadida tashkil etilgan assalomu alaykum xormanglar. xo'sh yoshlar bu yerda nimalar bilan band avvalambor assalomu alaykum bu yerda biz yoshlar albatta ijod bilan bandmiz navoiy davlat pedagogika instituti san'atshunoslik fakulteti tasviriy san'at va muhandislik grafikasi ta'lim yo'nalishi talabalari men muhammadova malika biz shunday Navruz Navruzga yaqinlashib kelayotgan bayramga o'z ijodimiz bilan qatnashyapmiz ushbu san'at asari nimani tarannum etadi albatta bu san'at asari bilan biz yoshlarni kitobga jalb etib va chuqur bilim olishlariga ko'mak beruvchi asar yaratmoqa bu kabi tadbirlar nimasi bilan ahamiyatli yoshlarni o'zini ko'rsatishi o'zini ijodi bilan qatnashishi. masalan bu yoshlarimiz ham hali birinchi kurs talabasi bo'lib o'zini ishlari bilan shu yerda qatnashishga o'ziga kuch topib keldi va vaqtimizni mazmunli o'tkazmoqdamiz navbatdagi namoyishda kitoblar ko'rgazmasini ko'rishingiz mumkin biz esa mutaxassisga yuzlanamiz Biz hozir mana shu ko'rgazmamizga 300 dan ziyod kitob olib keldik mana shu kitob bilan qatnashdik va yoshlarimizga mana shunday kitoblarni o'qishdi va kutubxonamizga tashrif buyurib u yerdagi imkoniyatlar foydalanishlarini so'rab qolamiz